Kelinim perforator, miyamda teshib yotir. Voy bay, voy bay. O'ngacha uxlab yotir. Uf, shu qari cholam jonga tegdi-da, dorilar berib ham o'ldira olmadi. Bo'ydoqlarga o'xshab uylanaman deb kuydiradi-da. Ana endi boplayman. Dadajon! Xullas, dadajon, men sizni o'ylamasam hech kim o'ylamaydi. Dunyodan toq o'tib ketmaysiz-ku. Men sizga zo'r joy topganman. Kiring, kiring, Telegramdan hozir lokatsiyasini tashlab yuboraman. Qanaqa joy ekan u, ona qizim? Bu yerda sizga mos minglab kampirlar bor. Bu joy Kampirlandiya. Kampirlandiya? Laplandiyani eshitgandim. Nomidan baxt kelib turibdi Kampirlandiya. Bo'ldi, bo'ldi, dadajon. Faqat bitta sharti bor. U joyga hamma o'z xohishi bilan borishi kerak bo'ladi. Iya, men har doim o'zimni xohishim bilan borganman, kelin. O'g'lingizga ham shunaqa deb qo'yarsiz, a? Bo'ldi, bo'ldi, ona qizim, мужик ka мужик man. Onangni ham bir чеснок ni bekor yebman, ey. Shahnoz, yoqtirgan barbekyu burgeringni olib keldim. Jonim o'g'lim, keldingmi? Rosa kayfiyat cho'q. Hamma non tishlab ketsa, men barbekyu burger tishlab ketaman, ey. Tinchlikmi, qayerga ketasiz? Zo'r joyga ketyapman mana, Kampirlandiya. Rosa ovloq joy, qara. Kampirlandiya? Ha? Bu borsa kelmas qariyalar uyi-ku. Qariyalar uyi? Kelin, baqa qarang-da. Labbay, dadajon. Onangni.